kelishlaridan avval hazratdan rahimullohdan audio kasetalar kelardi masalan ba'zan ularda o'sha islomni umumiy ruhiyatini beradigan narsalar haqida hozir kitob bo'lib ko'plari chiqdi o'sha ovozli masalan audio tasmalar kelardi audio kasetalar kelardi ularni diqqat bilan eshitardik chunki haqiqatdan ham o'sha biz bu yoqda nima deydi musulmonlar bir biri bilan tortishib san usan san busan deb yurgan masalalardan ko'ra bugun islomiyatni olam olamshumulligini ko'rsatadigan butun bashariyat uchun agar olam shumul bir narsa bo'ladigan bo'lsa bu faqatgina islomiyat bo'lishi islomiyatgina bunga haqli ekanligini ko'rsatadigan ajoyib bir masalan audio tasmalari kela boshladi bu masalan inson huquqlari shunga o'xshash masalan chunki ular hamma o'zini taklifini beryapti insoniyat bugun insonlarni haqqini himoya qilish mundoq qilish kerak undoq qilish kerak shiorlar chiroyli lekin taklif qilayotgan narsalari unchalik zo'r emas ammo bu masalada musulmonlar e'tiqod qilayotgan qur'on va sunnat nima taklif bera oladi hazrat rohimlloh bu narsani o'zbek o'zbekzabon tinglovchilariga judayam chiroyli qilib manimcha birinchi bo'lib olib kirgan zot shu kish bo'ladi deb o'ylaymn hazrat bo'ladlar deb o'ylyman to'g'ri boshqa ulamolarimizni ham albatta xizmatlari katta katta bo'lishini yonida ha ular masalan deylik biz mahattda dars olgan paytlarimizda to'g'ri ayrim ustozlardan bu narsani eshitganmiz lekin u tor doira faqat talabalar ichidagina bo'lgan narsa edi ammo keng afkor ommaga o'zbekzabon ommaga auditoriyaga olib kirgan zot manimcha hazrati rahimaxalloh bo'ladilar bu narsani hazrat rohimalloh mayda chuyda narsalar bilan pachakalashib o'tirib umrlarini o'tkazmasdan ulviy bir ya'ni oliy bir g'oyalar uchun manimcha hijratda yurgan paytlarida ham umrlarini sarfladilar deb o'ylayman